bir akamız yoshligimizda hazillashib aytgandi. Hani ko'chada pista sotgan taqdirda ham Toshkentda sotgan deyishgandi-da. Nimaga unaqa deyapsiz desam, men shu yerda shuncha biznes qildim, shuncha daromad ko'rdim, 90% nasiyada turibdi degandi. Agar cheka aroq qishloqlar bo'ladigan bo'lsa, og'riqli nuqtamiz bor. Bu o'zi aslida achinadigan narsa, bu aslida yechishimiz kerak bo'lgan masala. Aholini xarid qilish quvvati degan narsa bor-da. O'sha xarid qilish quvvati viloyatlarda ozgina pastligini hisobga olgan holda o'sha arzonroq tovarlar bo'ladimi, aholining ehtiyojini uzoqroqqa qondiradigan narsalar viloyatlarda degan yaxshi. Toshkentda mana o'zi import tovarlarni viloyatlarda sotgan yaxshi. Qishloq xo'jalik mahsulotlari Toshkentga olib kelib sotgan yaxshi. Endi bitta misol bo'lyapti bu, ikkita sohani solishtirish.